sizni onajoningiz tug'ilgan kuniga mutlaqo tekinga borib beraman. Buning uchun videoni oxirigacha kuzatamiz. Onam chiroyli qo'shig'im ijtimoiy tarmoqlarda juda yaxshi prosmotr bo'ldi. Istoriyalar bomba bo'ldi. Direktlardan, kommentlardan juda ko'pchilik yozishdi. Onamni tug'ilgan kuniga kelib bera olasizmi deb. Dunyodagi hamma onalar meni onam. Men bir qarorga keldim. 1 yil mobaynida onajonlarimizni tug'ilgan kuniga borib shaxsan o'zim tabriklaman. Buning uchun bitta sizdan oddiy shart. Shu videoga kommentariyasiga plus belgisini qoldirasiz. Storieslarimni kuzatasiz. Storieslarimda jonli efir qachon bo'lishligini aytaman. Jonli efirda kimni onasini tug'ilgan kuniga borishimizni birga aniqlaymiz. Onam so'zi chiroyli,